Bugun sizlar bilan 3 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan 100% minimalizmda bitkazilgan uyni ko'rib chiqamiz. Hozir uyi ichiga kiramiz, planirovkasi bilan tanishamiz. Uyimizga kiraverish mana asosiy eshigi bo'libdi. Hovlisi yo'qmi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, shoshmanglar, uy ichiga kirganda o'zingiz guvohi bo'lasiz. Ketdi. Bismillah deb mana uyga kirdik. Uyga kirishimiz bilan mana mana bu joyni ko'rsataylik. Oynani qaraylik. Katta oyna qilingan. Yo'ligimiz keng ko'rinmoqda va bu yerda mana shkaflar hisob qo'yilgan. Bu yerda oyoq kiyimlar qo'yish uchun. Endi uyga yurib kiramiz. Mana mana bu joyga alohida to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. Juda ham chiroyli narsa qilib qo'yilgan. Qaraylar, kitoblar taxlash uchun joy va yurib kelar ekanmiz. O'ng tarafdan birinchi bo'lib mana mehmonxonani ko'ramiz. Mana shunaqa ko'rinishda mehmonxonamiz bo'yapti. Uyimiz 100% bitkazilgan, konditsioner texnikalarigacha qo'yilgan. Va bu tarafdan yurib kelar ekanmiz, bu joydan ko'rishimiz mumkin yer to'laga tushamiz. Binoni tagi yaxlit yer to'la va ikkinchi qavatga zina orqali chiqamiz. Bu joydan bo'lsa, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalarini ko'rib o'tamiz. Marhamat. Kelinglar, qadirdonlar, oshxonamizni ko'ringlar. Juda ham chiroyli qilib qo'yishgan, lekin oshxonamiz bu tarafi divanli zona, televizor, oilaviy ovqatlanib o'tiriladi va bu yerda mana televizor ko'rib dam olib o'tiriladi. Endi uyimizni hovlisini ko'ramiz. Bu uyimizni hovlisi orqa tarafida, oldi tarafda ko'rdinglar, hovli yo'q. Ko'chadan to'g'ri uyga kiriladi. Mana marhamat, hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Hovlimizning o'ng burchagida yozgi oshxonasi joylashgan va o'rtada yashil hudud qoldirilgan va bu joyda ko'rib turganingizdek tapchan joylashtirib mana shunaqa juda ham chiroyli orqa hovli qoldirilgan. Endi do'stlar, binoni yer to'lasiga tushamiz, keyin ikkinchi qavatga chiqamiz. Ketdi. Yer to'la yaxlit qilingan. Marhamat, ko'rib turganingizdek mana shunaqa ajoyib sharoit qilingan. Shaxsan o'zimga rasa yoqdi. Bemalol bolalarni qo'yib yuborasizlar, futbol o'ynaydi. Mana mana bu joylarni ko'ringlar. Mana bu yechim juda chiroyli qilingan-da, qaranglar. Mana. Mana shu uy qurayotgan akalarimizni mana ideya bitta ko'rib o'zingizlar baho berib qo'yinglar. Biram oddiy gips kardon bilan yo devor bilan yopib, oddiy ajratib qo'ygandan ko'ra mana mana shunaqa rishenali uyi baribir bezagi bo'lib turadi. Oddiy misol mana yer to'lada buni misolini biz ko'ryapmiz. Mana mana bu joy ham masalan ochiq qoldirilgan, ko'rib turibsizlar zinani tegi. Mana shu joy ham ochiq qoldirilgan, mana bolalarni velosipedi, o'yinchoqlari turibdi. Bu yerda doskalar qilingan va uyimizni asosiy xonalaridan bittasi. Marhamat, o'zingizlar ko'ringlar, kotelni xonamiz. Bu joyda devor bilan bir xil ko'rib turganingizdek shkaf yasalgan. Mana. Mana shunaqa narsalar taxlash uchun va mana mana bu yerda skritiy bitta xonamiz bor. Bu yerda endi xolodniy qilib qoldirilgan, bilasizlar, o'zbekchilikda bonka, monkalarni qishda saqlash uchun mana shu joy mo'ljallab ketilgan ekan. Menimcha yer to'la sizlarga tushunarli bo'ldi, ikkinchi qavatga chiqamiz. Zinalarga datchik dvigatelni qo'yilgan ekan. Endi bu hozir yonib turibdi, biz ikki marta chiqib tushganimiz uchun. Do'stlar, ikkinchi qavatimizda 3ta xona, birinchi bo'lib zinadan chiqqanda mana chap tarafdan boshlaymiz. Mana bu narsani bitta tushuntirib o'tib ketinglar. Zina yopib qo'yilgan. Sababi yosh bolalar dumalab ketmasligi uchun shunaqa zashita qilib qo'yilgan ekan. Endi mana marhamat, bu xonaga kiramiz. Bu birinchi yotoqxonamiz bo'ldi. Bu tarafdan ikkinchi yotoqxonani ko'rasizlar. Bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu yerda mana shkaflarigacha hammasi tayyor qilib qo'yilgan. Bu tarafdan bo'lsa, ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rishingiz mumkin. Bu yotoqxonamizni bu yoq burchagida bitta garderobniy xona alohida va yuvinish xonasi ichida joylashgan. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rasizlar. Do'stlar, bu uyimizni 220 ming dollar so'rashyapti. Manzili qayerda desalarmi, Zangiota tumani Ray Center Eshonguzarda bo'yapti. Uy egalarining raqami video ostida bo'ladi. O'rtada maklerlar yo'q, to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga aloqaga chiqib, tepasida kelib baraka qilsanglar, bu narxdan ozgina kelishiladigan joylar bor. Qo'ng'iroq qilasizlar. Uyimizni stili yoqdimi? Minimalizm stil. Yoqqan bo'lsa
o'z fikringizni izohlarda qoldirib, videoga bitta like bosib qo'yinglar. Salomat bo'linglar.